Darvozani черновой holati, ustani o'zlaridan so'raymiz. Usta, buni размер i nechiga nechi? Buni размер i bo'yi 3,5, eni 295. Shu hamyonbop, qimmat ham emas, arzon ham emas ekanda. Qulay. Лист lar, стенка si qanaqa buni? Стенка si 1,2lik лист lari. Рамка lar? Рамка lar bunisi 5ga 3, 4,5, 1,4lik стенка si. Vodiy bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab доставка lar bor. Xudo xohlasa. Undan tashqari, jiyan bakichi, uni qo'y qo'ralar краска ga tayyor ekan a. Клиент ni oldida sharmanda qilib qo'ymaydimi? Eshigini olib turib, bunday ochib olib tashlangchi. Tashla, tashla, baqa, tashla. Yo, eshigini tashla. Qattiqroq tashla. Qattiqroq. Yo, qattiqroq tashla, jiyan. Sinsa shayda sinsin. Клиент oldida sinmasin-da. Supaqirlargacha удобство si bor ekan. Kim, sen yasayapsanmi buni? Gap yo'q, молодец. Zo'r. Xudo xohlasa, черновой holati, pol taxtalari bilan краска si qolibdi xolasa. Ikkitalik, uchtalik, to'rttaligacha yasab berishaverar ekan ukalar. Молодец. U vaqtda bitish jarayoni. Xudo xohlasa, Adim Metal jamoasi doimo xizmatingizda. Ustalar mana shayda.